Oltin kuz. Ülkemizde mana kuz fasli. Ne kadar güzel ve sercilo fasl. Har bir faslning o'z chiroyi bo'lganidek, bu faslning ham o'zgacha. Hech qaysi faslnikiga o'xshamagan husn tarovati bor. Shoir hamda yozuvchilarimiz aytganidek, bu fasl xazon ranglari bilan ajralib turadi. Kuz fasli kirib kelganda tabiat manzaralariga e'tibor bersangiz, ona tabiatimiz oltin libosga burkanadi. Go'zal tabiat manzaralari vujudga keladi. Yerga to'kilayotgan sariq rangdagi barglar o'zgacha olamni yuziga keltiradi. Istirohat bog'lariga kirib, kuz faslining ajoyib husni yog'layotgan daraxtlar oldiga bir zum o'tirsangiz, xuddi sehrli olamga tushib qolgandek bo'lasiz. Mayin shamol barglarining shitir-shitir tovushlari qalbimizga beg'uborlik, yangilanish hislarini avj urayotganini ifodalab beradi. Ayniqsa tabiat kuzning serjilo manzaralari bilan yanada ko'rkamlashadi. Yomg'irli kunlarni aytmaysizmi? Yomg'ir sharros quyib yog'ganda deraza ortidan ko'chaga bir razm soling. Hayollarga berilib qolasiz. Xuddi sehrlanib qolgandek. Xazon barglar ustida to'planib qolgan yomg'ir yoqutdek tovlanib, yorqin tilla va qizil ranglar bo'yalib, ajoyib rang-barang bezanib turadi. Asta-sekin kunlar ham qisqarib, tunlar uzaya boshlaydi. Biroz sovuq, shamolli va yomg'irli kunlar ko'payadi. Sizga bu fasl nimasi bilan yoqadi yoki yoqmaydi? Umuman olganda kuz fasli sizga qanday taassurotlar qoldiradi?